بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عزيز برادرلر، قدردان أكي أكي أبا سنجلر، Alloh subhanahu va taoloning bu dunyoda bizlarga bergan iymon, islom hidoyati muborak bo'lsin. Bu iymon, islom hidoyatida ahli sunna val jamoaning doirasida dunyoda hayot kechirib, oxiratda Nabiy sallallohu alayhi va sallamning bayroqlari ostida hashr bo'lishligimizni o'zi nasib qilsin. Ba'zi oxirgi suhbatlarimiz xossatan shu Shom diyorlaridan bizga telefon yoki messenger orqali aloqaga chiqib, o'zlarining faoliyatlaridan mutlaqo bexabar kimlarningdir ularni yo'naltirganligi natijasida qo'liga qurol olganlar bilan bo'lgan suhbatimiz natijasida juda ko'p bizga nisbatan ya'ni tuhmat kampaniyalarini urushtiryapkanlarini ko'ryapmiz. Lekin biz aytamizki, Alloh subhanahu va taolo haqni baribir zohir qiladi. Bu tuhmat, montaj, gaplarimizni turli xil tomonga burishga urinishlar foyda bermaydi. Haqiqat baribir maydonda ko'pchilik tarafidan tushunilib, unga amal qilib borilishligi haqiqatning g'olib tabiati ekanligini isbotini ko'rsatib boradi. Suhbatlarimizda biz o'sha uchta suhbatni undan boshqa suhbatlarda ham jihod kalimasi to'g'risida juda ko'p to'xtaldik. Jihod o'zi nima, lug'ati nima, ta'rifi nima, istilohi nima? Bularni gapirarkanmiz, qo'liga qurol olgan tomon, qo'liga qurol olib boshqa bir mamlakatning chegaralariga bostirib borgan va bu bosqinchiligini jihod deb nomlagan va boshqalarni ham buni jihod deb nomlashlarini talab qilib, haqiqat shu, shuni gapirishing kerak, bundan boshqa gaplar haqiqat emas, haqiqat biz qurol ko'targanimiz haq, biz qilayotgan urush jihod, hamma bizga kelish kerak, shuni gapirishing kerak degan tushunchani noto'g'ri ekanligini, faqat o'shalar qilayotgan qurolli urush harakatlari jihod emas, jihodning bir qancha ta'rifotlari bor, bularni inkor qilmaslik kerak deyishimizni suiiste'mol qilishyapti. Qanday qilib suiiste'mol qilishyapti? Bizni xuddiki jihod deganda nafsga qarshi jihodnigina gapiryapti, qurolli jihodni yo'qqa chiqaryapti degan fikrni tarqatishga urinishyapti. Bu birodarlar tuhmat. Biz jihodni qurolli, qitolga aloqador, dushman bilan ya'ni laqit إذا لقيتم فئة فاثبتوا كبو آيات لرده وإذا لقيتم الذين كفروا زحفا كبو آيات لرده لقية كلمة قرالي جنگ بلن كافرگا يولق قاگن پايت ده البته قرالي جنگ شريعت رخصت برگر لگنه بونه جهات دب ناملنش لگنه تاكت لگنمز عمومي خلاصه ده نمه فكرگا بارش يبده عمومي خلاصه ده برادرلر o'zlarining qilib turgan faoliyatlarinigina markazlashtirib, mana shu jihod va boshqalar u doktorlikka o'qiyaptimi, madrasada o'qiyaptimi, ilm olayaptimi, bularning birortasida jihod degan tushuncha mas bular deb bu jihodning boshqa ta'rifotlarini inkor qilayotganlar aslida bular. Menga bir ya'ni qaytnoma jo'natishdi. Qaytnoma Abu Saloh nomi bilan faoliyat yuritayotgan, bugungi kunda Turkiyaning askarlari bilan kelishib, Turkiya demokratik davlat, Turkiyaning demokratik davlat ekanligini butun dunyo tan oladi, biladi. Turkiyaning shu demokratik davlati askarlarining qaramog'ida, himoyasida qo'liga qurol olganlar jamoasidan butun boshli katta bir ittihodni, ya'ni Suriyaning muxolifi bo'lgan ittihod jamoaning bir shobasi bo'lgan tavhid va jihod o'zbeklardan tashkil topgan tavhid va jihod komandasini jamoasining
sözçisi, davatçisi Abu Salohni suhbatini jo'natishdi va go'yo buni bizning aytayotgan gaplarimizga raddiya o'laroq tarqatishyapti ekan. Shuni birodarlar eshitib biror tahlil qilamiz va aslida jihod kalimasining asl ma'nolarini kim berkityapti? Aslida jihod kalimasini kim shaxsiylashtiryapti? O'zi uchun shaxsiy tomorqa yasayotganligini inshaalloh bu fikrlar bilan o'rganib ko'rib chiqamiz. Agar aytsalarki, jihod nima desa, siz ayting. Jihod nima deb sizdan so'raydigan bo'lsa, bo'ladigan gapdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam javob bergan gapni ayting. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan shunday deb so'ralingan. Ya Rasululloh, jihod nima deb Rasulullohdan so'ralingan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam sizga nima deb javob bergan bo'lsa, ana shu javobni ayting. Bir sahaba kelib, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan so'radi. Abu Davud o'zining sunanida keltiradi. Ya Rasululloh, ayul hijrati afzal? Qala al-jihad. Ya Rasululloh, eng afzal hijrat qaysi? Rasululloh aytdilarki, jihad dedilar. So'yla. Xo'p, ya'ni bu suhbatda mana boshlanishi taxminan bir 5-6 minut 6 minutdan oshiqroq ekan. Sekin-sekin tahlil qilamiz. Ya'ni Abu Saloh birodarimizning bu uslubda suhbat olib borishligidan ko'zlagan maqsadi sizlarga jihod haqida kimdir qandaydir ta'rifini aytsa, unga quloq solmanglar, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytgan gapga kifoyalaninglar degan uslubni qo'llayapti. Buni hasr deydi, ba'zilar qasr deydi, balog'atda bu bor. Lekin uni o'rni bor. U o'rniga agar javob bermasa, bu noto'g'ri bo'ladi. Chunki Nabiy sallallohu alayhi va sallam jihodning ta'rifini bitta joyda aytmaganlar, ko'p joyda aytganlar. Va Abu Davudda rivoyat qilingan deb matn aytibdi Abu Saloh birodarimiz. Abu Davud rahimahullohning sunanlarida Abu Davud rahimahullohning sunanlarida bu keltirayotgan rivoyat yo'q. To'g'ri, inson bunga o'xshagan tanaqquzlarga tushishligi mumkin. Masalan, Abu Davud desa, aslida Imom Ahmadda rivoyat qilingan bo'lishi mumkin. Men Abu Davudda bu aytayotgan rivoyatni yo'qligini ishonch bilan aytayotganim, Oltin silsila, ya'ni akademik ilmiy harakat bor. Hazrat rahmatullohning shogirdlari tashabbusi harakati bilan hozir Imom Buxoriyning 8 jild qilib nashr qilindi O'zbekistonda o'zbek tilida Buxoriyning sahih to'plamlarini hammasi to'la tarjima qilindi. Nashr ham qilindi. Ikkinchisi Imom Muslimning sahihlari to'la tarjima qilingan, tahrir to'la tugagan, uni ham ruxsatlari bergan nashr jarayonda turibdi. Uchinchisi Abu Davud. Hozir shu kunda Abu Davudni tahriri ketyapti. Adashmasam Abu Davudning rahimahullohning sunanlarini jihod bobi 2477-chi hadisdan boshlanadi. 2470-dan keyingi hadisdan boshlanadi. Taxminan kitob jihod, ya'ni jihod haqidagi boblar 2500 nechinchigacha boradi. Ya'ni 2510 atroflariga boradi. 30 dan oshiqroq, 30 atrofida 30 ta atrofida hadis keltirganlar. U hadislar ichida bu Abu Saloh birodarimiz aytayotgan hadis yo'q. Bu kishi aytayotgan hadisni Amr ibn Abasa yoki Amr ibn Abasa radhiyallohu anhu rivoyat qilganlar. Buni Ibn Mujada rivoyati bor, Imom Nasaiyda Abasadan emas, boshqa kishidan qilgan rivoyatlari bor va Imom Ahmadning musnadlarida rivoyatlari bor. Abu Davud deb xato aytibdilar va hadisni orasidagi jumlalarni tashab ketibdilar. Hadisda aytibdilarki, ayyul hijratu afdal deb bir odam kelib payg'ambar alayhi salatu vasallamdan so'radi. Ayyul hijratu afdal desa, javobida al-jihad deb javob berdilar deyapti. Rivoyatda unday emas. Rivoyatda ayyul hijratu afdalni davomida afdal hijraning ta'rifida man hajara ila ma nahallohu anhu yoki ila ma harramallohu alayhi degan rivoyati kelgan. Hijratni so'ragan odamga jihod deb javob berishlik mantiqan to'g'ri emas. Bundan nima kelib chiqyapti? Jihod kalimasini boshqalar yo'q deyapti. Shuning uchun uni borligini isbotlaymiz. Hijratdan so'rasa Rasululloh jihodni aytyaptilar degan atrofidagi odamlarga bunaqa ongini, bunaqa tushunchani tarqatish bor. Payg'ambar alayhi salatu vasallam hijrat haqida so'ragan odamga
hijratning eng afdali, eng ma'quli Alloh harom qilgan narsadan tiyilishlik, saqlanishlik, ko'chishlik degan ma'nosini aytganlar. Keyin undan keyin jihod haqida so'ralgan. Jihodni keyin ta'rifini aytganlar. Hozir eshitib bu sharhni davomini ko'ramiz. Kofirlarga yo'liqqan paytingda ular jihod. Ya Rasululloh, eng afzal hijrat qaysi? Rasululloh aytdilarki, jihod dedilar. So'ngra haliki so'radi. Va mal jihad? Jihod nima dedi? Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam an tuqatilal kuffara idza laqitahum. Kofirlarga yo'liqqan paytingda ularga qarshi jang qilishligingdir. Haligi sahoba so'radi. Fayul jihadi afzal? Qaysi jihod afzal dedi? Qaysi jihod afzal dedi? Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, man uqira jawaduhu va uri qadamuhu. Otini oyoqlari kesilib ketgan, bu o'zini qoni to'kilib shahid bo'lgan kimsadir dedi. Mana shu jihod eng afzal jihod. Keyin payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan jihod haqida fa'ayyul jihad afdal deb so'radi sahoba. Ayyul jihad afdal degan kalimada jihodning qaysi biri afzal degan kalimaning ma'nosida jihodning bir qancha turlari borligiga dalolat bor. Ya'ni min ayyi jihad afdal o'zi aslida. O'sha yerda min kalimasini tushib qolganligini aytadi. Ya'ni taqdirda bor deydi. Hadis ulamolari. Ya'ni jihodning afzali qaysi? Mana bu jihod, bu ham jihod, buni ham jihod deyapsiz. Jihodni qaysi biri afzal degan gapni so'raganda, so'rashganda Nabi sallallohu alayhi vasallam jihodning afzali antuqotilal kuffara idza laqitum dedilar. Agar kofirlarga laqitumni yo'luqsangiz deb tarjima qilyapti. Kofirlarga yo'luqsangiz ularga qarshi muqotala, jang qilishingiz. Muqotala ham u tomondan qurolli kofir kelsa, unga qarshi siz muqotala, janglashish ma'nosi, qarshi urushishlikni aytyaptilar. Albatta bu ta'rif haq, to'g'ri gap. Buni biz doim aytyapmiz. Lekin bu joydagi laqitum kalimasini Abu Saloh birodarimiz nima deb tarjima qilyapti? Kofirga yo'luqsang deyapti. Bizi o'zbek tilimizda kofirga yo'luqsang degani ko'chada bir kishiga yo'luqdingiz, ko'rib qoldingiz, uchrashib qoldingiz. Uni holatidan qat'iy nazar uni o'ldirish kerakmi? Mana bu hadis matnlarini suiiste'mol qilish deyiladi. Laqitum kalimasi Qur'oni Karimda ikkita joyda menimcha Anfal surasida kelgan. Alloh subhanahu va taolo marhamat qiladi. A'ud billahi minashaytonir rojim. Ya ayyuhallazina amanu idza laqitumul ladzina kafaru zahfan فَلَا تُوَلُّهُمُ الْأَدْبَارُ deydi Anfal surasida. Ey iymon keltirganlar, qachonki kofir bo'lgan kimsalarga yo'luqsanglar, yo'luqsanglar, zahfan ularga فَلَا تُوَلُّهُمُ الْأَدْبَارُ orqaga qarab qochmanglar deydi. Tafsirlarning barchasida laqitum kalimasini tafsirida fil qital kelgan. Fil qital avil harb kelgan. Jang maydonida yo'luqsangiz degani. Abu Saloh birodarimiz idza laqitum al-kuffar tuqatiluhum deyapti. Ya'ni mana shunday tarjima qilyapti. Kofirlarga yo'liqib qolsang, ko'chada bir kofirni ko'rib qolsang, u bilan jang qilishing jihod deb ta'rif qilyapti. Demak, bu kalima bilan jihod kalimasini shaxsiylashtiryapti. Biz kofirga yo'liqib qurolli jang qilyapmiz u boshqa davlatga borib, boshqa davlatning bayrog'i ostida, boshqa davlatning chegarasiga bostirib kiryapmiz u. Mana bu hadisga ko'ra demoqchi. Atrofida turgan bechora birodarlarimizni bu ma'noda qilayotgan ishlarini shar'iylashtirib beryapti. Aslida tagini surishtirsangiz, bu shar'iy asos bo'lib chiqmayapti. Idza laqitum kalimasi o'zbekchada yo'luqsang o'zi bilan kifoya qilmaydi. Agar bu Abu Saloh birodarimiz aytgan gapni mutlaqo tushunadigan bo'lsak, idza laqitum ko'chada ko'rgan kofirni o'ldirish kerak bo'lib qoladi. Islom odam o'ldiradigan dinga aylanib qoladi unda. Unday emaski, laqitum kalimasini bunaqa suiiste'mol qilish to'g'ri emas. Qurolli jangni idza laqitum fil qital lil qital, ya'ni qital maydonlarida, jang maydonlarida dushman sizga qurolli hujumni boshlasa yoki dushman bilan qurolli jang maydonida ro'baro kelib qolinsa, falatuvalluhumul adbar. Boshqa oyatda idza laqitum fi'atan fasbutu deydi Alloh taolo. Bir jamoaga laqitum
yo'liqib qolsanglar sobit turinglar deydi. Laqitumdan murod nima ekan? Qurolli jang, jang maydonida yo'liqsangiz, tinchlik ahdnomalar bo'lgan, o'zaro shartnomalar bo'lgan davlatlarga yo'liqib qolsang, qurol bilan borib kallasini ol demaydi bu. Bu hadislarni suiiste'mol qilish deb shuni aytiladi. Biz Abu Saloh birodarimiz va atrofida yurgan musulmon birodarlarimiz bilan bu uchta suhbatni qo'yganimizda biz ularga nisbatan dushman inson emasmiz. Shuni yaxshi bilib olinglar. Ular ham bizni birodarlarimiz. Biz ularni kofir deganimiz yo'q, shu kunga qadar demaymiz. Xavorij degan tushunchalarni gapiryapmiz, chunki bizni kofir deyotganlarni aytyapmiz. Bir musulmonni la ilaha illalloh deb turgan, besh vaqt namozini o'qib turgan, Alloh halol deganini halol, Alloh harom deganini harom deb turgan musulmonni kofir deyish faqat xavorijiylik uslubi bilan bo'ladi. Buni aytishga haqqimiz bor, asosimiz bor. Lekin Abu Saloh, uni atrofida yurgan, unga ergashmoqchi bo'lgan, uni gaplarini eshitib mahliyo bo'lgan birodarlarimiz, ular bizni birodarlarimiz, musulmonlar. Kofir emas ular. Musulmonlar. Faqat bag'av alayna, bizga zulm qilishyapti. Hadislarni biz jihod deganda urush yo'q degan gapni mutlaqo aytganimiz yo'q tilimizda. Aytdik, jihodning lug'aviy ma'nosida ilk avvalo o'zi yolg'iz kelsa, urush ma'nosi yo'q. Harakat ma'nosi bor. Urush ma'nosi qachonki yonida bir fi sabilillah kalimasi bilan kelsa, mutlaqo urushga dalolat qiladi. Xuddi laqitum kalimasi fasbutu bilan kelsa, boshqa o'xshagan narsalar bilan kelsa degan. Bu ilmiy istilohlar. Buni Abu Saloh birodarimiz atrofidagi bolalar, yoshlar ko'rdinglar. Uchta odam bilan gaplashgan bo'lsak, uchalasida na shariatni tushunadigan, na Qur'onni yaxshi biladigan va na hadisni to'g'ri fahmlaydigan ilm yo'q, saviya yo'q. Shuning uchun bu saviyasiz bo'lgan, ilmdan bexabar bolalarni Abu Saloh birodarimiz hadisning bir qismi bilan ya'ni aylantiryapti. Buni biz oshkor qilib qo'yishimiz kerak va buni bizga media faoliyatini olib borayotganlar, media faoliyatini olib borayotganlar bizga qarshi raddiyadek tarqatishyapti. Vaholanki bu raddiya o'zlariga raddiya bo'lib chiqyapti. To'g'ri. Jihod kalimasining har xil ma'nolari bor. Mol bilan jihod qilishlik, jon bilan jihod qilishlik, til bilan jihod qilishlik. Lekin jihod kalimasi yolg'iz keladigan bo'lsa, jihod kalimasidan tushunilgan ma'no faqatgina kofirlarga qarshi jang qilishlik, qital qilishlik nazarda tutiladi. Chunki mana bu joyda ham istilohni shaxsiylashtiryapti Abu Saloh. Jihod kalimasi yolg'iz o'zi kelsa, yonida hech qanaqa boshqa qarina yo'q. Jihod kalimasini o'zi kelsa, faqat qital tushuniladi deyapti. Bu noto'g'ri. Yolg'iz kelsa deb iste'mol qilinmaydi. Ya'ni jihod kalimasi mutlaq gapirilsa, qital tushuniladi desa to'g'ri bo'ladi. Abu Saloh balki shuni iroda qilgandir. Lekin qarshisida turgan odamlar Qur'onda, hadisda qayerda jihod kalimasi kelsa, urush degani, qital degani, qilich bilan jang degani, demak biz to'g'ri qilyapmiz degan tushunchaga borib qolyapti. Ey birodarlarim, Abu Saloh atrofida o'tirgan birodarlarim, bu gap mana bu ma'noda to'g'ri. Ya'ni jihodni mutlaq zikr qilinsa va albatta oldida fi sabilillah kelsa muttafaqun alayh ulamolar jihodni boshqa ma'nosi yo'q, faqat urushga dalolat qiladi deydi. Yonida fi sabilillah kelsa. Alladina yujahiduna fi sabilillah. Qur'oni Karimda juda ko'p kelgan. O'sha joyda jang maydonidagi jang jihodni ta'rifida qital ma'nosi kelgan, ya'ni qurolli jang. Lekin jihod kalimasining o'zi kelsa, u qurolli jangga dalolat qilmaydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam irji fa fihima fajahid dedilar. Qayt ota-onangni oldiga, ularning haqqida jihod qil dedilar. Ularning haqqida jihod qil. Jihod kalimasini o'zini zikr qilyaptilar. Bu yerda nafsga qarshi jihod yo'q, qurolli jang haqida gap yo'q, hech qanday qorina yo'q. Ota-onang haqqida jihod qil degani, ota-onang haqqida qurolli jang qil degani bo'lmaydi. Ularni roziligini topish uchun bor imkoniyatingni safarbar qil degani. Bu joyda biroz chalkashyaptilar. O'sha chalkashlikni davomida o'zi tan oladi, qarab turinglar.
ki salaf salihler cihat kelimesinden düşüngen mana bitti mene şu bugün. İmam Buhari cami siyahada keltireli Ayşe radıyallahu anha önemiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den soradı. Ya Resulallah hal alen nisai min cihat? Ya Resulallah ayollarga hem cihat var mı dedi. Ayollarga hem cihat var mı dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ettiler ki kâle aleyhinne cihadun la kitele fîh. Ularga cihat var lakin onda vuruş yok. Hac ve umredir dedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Demek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe anamızı yapıdan düşündüler ki cihat soru yaptı, uruştu soru yaptı dedi. Çünkü selefler meraşında hiç düşünürler cihat kelimesi deyende. Mana bu yukarıdaki cihat kelimesinin özü kelgende fakat uruşka dalalat kıladı. Ayşe anamızdan İmam Buhari'de kelgen rivayette ayollar üçün hem cihat var mı deyip sorgenlere de qital, ceng, kurallı kureşsiz bugün cihat var deyip cevap bergenlere bunge dalalat kıladı deyipti. Bunge bu dalalat kimiydi? Bunge Ayşe anamız ceng, kurallı, cihat, cihattan közlengen maksat kurallı ceng ekenliğini hadisinin yukarısında etkenler. Yani hadisinin İmam Buhari'de kegen hadisinin yok ki başka Türklerde kegen Ayşe anamızın aynı şu hadisleri de kurallı ceng hakkında gap ketiyetken peyti de sonra gelirler. Cihat cüdekette afzal ameleken, bizem cihat kılsak bol edimi, yani ayollarga ham şuna kangi kurallı ceng var mı deyip aynen kurallı ceng hakkında gap ketiyetkenliği uçun bunu bergenler. Şunda Peygamber aleyhisselam var, lakin sizler uruşka alakası yok sizlerinkini deyip haccı mabruruna etkiler. Yani mutlak zikir kılıngende uruşka dalalat kıladı degen gapiga bu gapi yani delil bu miydi? Delilini natoğru işleti yaptı Abu Salah, biraderimiz. Delilini yukarısı da aynen uruş hakkı da sohbetinin devamı da eğitilgen bu gap. Yani uruş hakkı da, cihat hakkı da, qital hakkı da Peygamber aleyhisselatu vesselam sahabelerge faziletı doğrusu da eğitiyaptılar, ayetler nazil bub durubdu. Hemme uruşunun faziletı, dinin ilahi kelimetullah yürüdegi kuralli cenglin fazileti hakkı da hemme işkıvaz bub durgen peyti de Ayşe anamız soradılar. Biz geyen var mı şunaki cihat dediler. Yukarıda şu cümle kegemden ki Peygamber aleyhisselam anık düşünediler ki kuralli cengini soru yaptı Ayşe anamız. Cihatını mutlak işletkeni üçünmez cöyde. Mavzu şunu takaza kıgerliği üçün. Varu la qitale fihi dediler. Onda kurallı cahibu miydi ayarlardaki de? Ayarlarını en yakşı cihadı nime? Haccı mabrur dediler. Uruştu soru yaptı dedi. Şunda Peygamber aleyhisselam toğullar koydu. Ularda cihadı var. Lekin onda cihat uruşuyor dedi. Hac ve umre dedi. Sahabeler biz Muhammed aleyhisselam'a bayat bergenimiz cihat üçün. Ta tirik olarken biz cihat üçün Peygamber aleyhisselam'a Muhammed aleyhisselam'a bayat bergenmiz degen gaplarını aytken de fakat yine cengini nazarda tutkenler. Başka cihattan başka narsani nazarda tutmagenler. Şu joyda endi bayat masalası hakkında gap ketyapti. Nabi sallallahu aleyhi ve sellemge bayat bergen sahabeler bayatning o'sha ilk uruşka alakadar bugün ko'rinishlari Hudaybiye g'azoti da bugün. Ben bir joyda Hudaybiye g'azoti desem Hudaybiye sulhu ku g'azot bo'lmagan ku deyishyapti. Bazıları da endi haqorat qilib gapiryapti, masxara qilib gapiryapti, ilim o'qi undan mudo deyapti. To'g'ri, talabamiz ilim o'qiymiz, lekin Hudaybiyani g'azot ekanligida shubha yo'q. G'azot u ham g'azovatlardan biri, faqat jang bo'lmagan. Tabuk ham g'azot, Tabukda ham jang bo'lmagan. Istilohlarni ishlatishlikda to'g'ri yo'nalishimiz kerak. O'sha, ya'ni jihod kalimasini bay'atga bog'layotganda Nabi sallallohu alayhi vasallamga sahobalar jihodga bay'at berishayotganda aniq urushni ko'zlashgan. Bu gap bo'lishi mumkin emas. U urush qaytarib aytamiz, Abu Salohlar qilayotgan urushga aloqasi yo'q uni. Mutlaq islom tarixida va qiyomatga qadar davom etadigan kuffarlar musulmonlarning yurtiga bostirib kelsa, ularga qarshi qurolli jangga dalolat qiladi. Lekin Nabi sallallohu alayhi vasallam bay'atlar ichida ba'zi shartlarni keyinchalik shartlar o'rtadan ko'tarilgandan keyin inkor qilganlar. Ya'ni bu shartlarni qabul qilmayman deganlar. Makka fathidan keyin bir sahobani Yamandan kelib Nabi sallallohu alayhi vasallamga Alloh yo'lida sizga bay'at qilaman, hijrat yo'lida sizga bay'at qilaman deganda Nabi alayhi salatu vasallam la hijrata ba'dal fathi deganlar. Makka fathidan keyin hijrat yo'q, lekin islom haqidagi bay'atingni qabul qilaman deganlar. Ya'ni bay'atni sahobalar jihad deganda mutlaqo urushga bay'at qilganlari gap yo'q. Bu to'g'ri gap, buni hech kim inkor qilmaydi. Lekin urushning shartlari topilmasa,
sahobalar va ulardan keyingi keladigan mujohidlar o'zlaridan shaxsiy bir ya'ni vazifa chiqarib turib xohlagan joyda urush e'lon qilishga haqlari yo'q. Buni to'g'ri tushunish kerak. Bir tala mazhab ulamolarining ittifoqi bilan agar jihod kalimasi yolg'iz keladigan bo'lsa, ya'ni oldidan nafsga qarshi jihod yoki moliyaviy jihod degan narsa kelmaydigan bo'lsa, jihoddan tushunilgan ma'no faqatgina jang hisoblanadi. Endi biroz yuqoridagi jumlani to'g'rilayapti. Balki shevasida, ya'ni sheva deganda o'zining kelib chiqishlik, ya'ni etimologiya bor, insonni lug'atlarini ishlatish etimologiyasi. Yolg'iz o'zi kelgan degan gap noto'g'ri ekanligini bu joyda isbotlayapti. Jihodning yolg'iz o'zi kelgan degani emas, jihod kalimasi mutlaq zikr qilinsa, nimagadir qayd qilinmasa, jangga jang ma'nosini beradi degan gapni ta'riflayapti. Ya'ni nafsga qarshi jihod, moliyaviy jihod, til lisan jihodi bular deb ta'riflanmasa, u demak mutlaqo jangga dalolat qiladi demoqchi. Biroz to'g'rilayapti. Yuqorida biz aytgan xatosini bu joyda to'g'rilashga urinyapti. Bu Hanifa mazhab ulamolaridan Alauddin Kasani rahimahulloh o'zining kitobida Badoi Sanoida aytadilarki, jihod Alloh yo'lida jang qilish uchun jon va mol bilan kuch va toqatni sarf qilishlikdir. Jihod Allohning yo'lida jang qilishlik uchun mol bilan va jon bilan kuch va toqatni borini sarf qilishlikdir deydi. Bu xuddi shu gapni Imom Saraxsiy Siyarul Kabirda keltirganlar. Va boshqa mazhab ulamolari, to'rtala mazhab ulamolari jihod kalimasidan tushunilgan ma'no faqatgina Allohning yo'lida jang qilishlik deb aytganlar. Va mana bu ma'noga qo'shilib ketadi fi sabilillah kalimasi keladigan bo'lsa. Unga keyin o'tamiz. Endi qaranglar. To'rtta mazhab haqida, to'rtta mazhabning jihod ta'rifiyoti haqida Saraxsiyning Siyarul Kabirda, ya'ni bu zohir rivoyani sharhlaganlar Imom Saraxli, o'shiy bo'lganlar. Bu kishi o'sha zindonda yotib sharhlaganlar zohir rivoya 6 ta kitobni. O'shanda jihodni ta'rifini keltiribdilar. Endi o'sha ta'rifni keltirib boshqa hammasini shunga, ya'ni ergashtiribdilar Abu Saloh birodarimiz va bundan eshitib turgan odamlar, demak biz qurol ko'targanimiz to'g'ri, kofirga qarshi jang qilyapmiz. Bu joyda maydonda urush turibdi, Amerika turibdi, unga qarshi urushyapmiz-ku. Demak biz jihod qilyapmiz ekanda degan tushuncha kelyapti. Lekin ta'rifotlarda yuqorida aytganimizdek, ida laqitum yo'luqsangiz degan kalimani asli qayerda yo'luqsangiz degan savoliga javob bermasdan umumiy zikr qilib ketganga o'xshagan ta'riflarni ham umumiy zikr qilib ketyapti. O'shanga ko'ra insonlar qilib yurgan jinoyatlarini o'zlari tushunmagan holda jihod deb nomlab olishyapti. Men jinoyat deb aytayapman, chunki jihodning ta'riflarida ulamolar o'sha keltirgan ta'riflarini yaxshi o'rgansangiz, jihodning shartlari topilgandagina jihod deb nomlanishligini tushunasiz. Ya'ni o'rtada ahdnoma bo'lmasligi kerak. O'rtada ahdnomalar, shartnomalar bo'lsa, bu jihod deb nomlanmaydi. Mana hozir o'qiymiz. Indal Hanafiyati. Ya'ni Badoi Sanoida keltiyapti, Ibn Abidinning hoshiyasida keladiki, nima jihod? Badlul wus'i wat-taqati bil qitali fi sabilillahi azza va jalla bin nafsi wal mali wal lisani aw ghayri zalika wad-du'a ila ad-dinil haqqi wa qitali man lam yaqbalhu. Mana ta'rif o'zi. Badoiydagi ta'rif shu. Badoi zohir rivoyaning matnlarini oladi asosan. Ibn Abidin o'shani hoshiyada keltiryapti. Qarang, bu joyda u faqatgina shu urush, jihod deganda urushni tushunaver, boshqa narsani o'ylama. 14 yoshli bola bilan gaplashganimizda xuddi shu Abu Salohlar tushuntirib qo'ygandan boshqa narsani tushunmayapti bola. Jihod desa urush, faqat urush tushunamiz. Kofir bo'lsa bo'ldi, urushni tushunamiz degan tushunchaga borib qolyapti. Noto'g'ri tushuntirganlari uchun. Birodarlar, bu joyda jihod bu siyosiy harakat, islomning yoyilishi, tarqalishida qurolli jangga murojaat qilishi mumkin bo'lgan ishlardan, birovni o'ldirishlik Qur'oni Karimda o'ta og'ir jinoyatlardan sanalgan, shirkdan keyin zikr qilingan, abadiy jahannamga tushishi mumkin bo'lgan gunohlardan, gunoh kabiralardan. Shuning uchun jihod buni bilan yonma-yon turganligi uchun masala nozik. Ozgina xato qilsa, inson jinoyatga o'tib ketib qolishi mumkin.
Şəriət ruxsat verməyən işini şəriətdən deyib amal qıb ketib qalışı mümkün. Bunu aldığını alış üçün tarifatlarını doğru düşünüşümüz gərək. Bədlül vüs'i. Vüs'i deyəni imkaniyyəti. Və taqati. Taqati. İstitaatı, yəni imkaniyyəti buyəm. Nə? Cəngə sərfləşlik fi səbilillahi azzə və cəllə. Allah azzə və cəllənin yülüdə. Yəni, fi səbilillah yanı bilən kiriyəbdi. Yəni, nəmə bilən? Bin nəfsi, canı bilən. Vəl-məli, malı bilən. Vəl-lisəni, tili bilən. Əv qayri dəlikə, ya ki, başqa nərsələr bilən. Nəfsi bilən canını tikiş. Cihatke, uruş meydanı çıxadı. Malı bilən şu meydanda pul sərfləydi. Yok ki başka yönel işte pul sapleydi. Yani bunu tariflerde, şartlarda yem keledi, devamıdı keledi. Bunu ne mege mal, til ve gayri zelik diyepti. Mal bilenem cihat barakken, til bilenem cihat barakken bana. Demek kim cihat kelimesi de asasi manalarını birkitip fakat özü kılıp yürüyen işini şahsileştireyip gereken. İnsaf bilen, mülahaza kılın, müşahada kılın. Kim cihat kelimesinin til bilen, mal bilen ve başka narsalar bilen ham cihat kılışlık, cihat deyip atalışlığını kim bir kiti yapken eken? Biz kurallığını eğitip, devamında bunlar ham bar. Kuralli mesele, o 14 yaşlı bale barı alıp, kafirlerle uğraşım kere edip uğraş edigen narsamaz diyepmiz biz. İnkar kımı yapmiz onu. Seni kılıyatken işin hata. Kuralli cengini, uzunu şaraiti bar diyepmiz. Ve dua ile dinil haq. Cihatını tarifi de haq dinge davat bar. Birinci haq dinge davat bar. Canı bilen, malı bilen, tili bilen, başka imkaniyetleri bilen ve dua ile dinil haq. Tarif bana badayıda turptu. O kişi hanefilerden de fakat uruş cayini yine tercüme kılıp adamlarını kılıyetken işçilerine fatva tabiri yaptı. Koşturna içi de. Ularını ketip kalışlarını aldığını alı yaptı. Ularını fikirleşlerini çekelele yaptı. Yani Ebu Salah biraderimizin yanında turgan adamlar başka narsanı fikirlemesin. Uruş tamam buldu. Adam öldüresen turasan şu mene. Dip öldürüşge tegişliği, kitalge cenge tegişliği cayini yine eğitim yaptı. Ve dua ile dinil haq degen cayini eğitim yaptı. Ve qital men lem yakbelhu. Ana undan keyin dinni kabul kılmese ular bilen kuralli cenge kirişiş deyipti. Tarifte, badayıydı. Şimdi hadis-i şeriflerde aslim teslam uşa birinci kelip İslam'ını davat kılışlık. Bu ayetini yapken cihattan murat müdafa cihadımız bu. Talep cihadı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem uşa İslam tarqalışlığı üçün sadiyyelerini cönetişleri Rim, Fors, Mısır, Mavara-un-Nahir, Hurasan, Fatih buluşluğu İslam dininin bütün dünyaya yayılışlığı da yani asas bulup hizmet kılıgın talep cihadının tarifi bu. Dinli tarqatış, yitqatış manasıdır. Başka mezhablar hemmesi hem bana şu uruşunu eğitken dedi yukarıda Ebu Salah. İndi karayın, malikiler de ne deydi? قتال مسلم كافرا غير ذي عهد لإعلاء كلمة الله تعالى Malikilerde Müslümanın kafir bilen uruşuşligi cihat deyip ataladı غير ذي عهد o kafir ahdlaşken şart ortada şartnaması bölmegen kafir buluş gerek Matiller öte katta ahamiyetli biraderler kafir bilen Ceng kılıçlıkta Müslüman adam özüden özü teşebbüs kılıp köçeye çıkıp mıltığını kurtarıp ben cihat kılı yapmam diyebilir Ortada ahdnama buluşu cihatını oldum tasar. Malikilerin tarifi bu. Şafii ve Ahmet ibn Hanbel rahimahumallahlarının tariflerinde hem cihatının kital, uruşka alakadar, talep cihadı da cenge tegişli tarifleri de Allah'a da takitleşi yaptı ki ahdnama bu meslek gerek ortada. Kelişu Müslümanlar bilen kelişip yaşayarken bu meslek gerek. Şunun için bugünün zamanımızın ulamalarından Yusuf Qaradavi aytadılar ki bugün talep cihadı, zarureti, kuralli cenge ihtiyaç kaldırmagan deydi. Bu ne demek?
Talab jihodidan ko'zlangan maqsad i'loi kalimatulloh, Allohning kalimasini oliy qilish. Ya'ni Allohning kalimasini maydonda g'olib ekanligini isbotlash. Da'vat ya'ni. Shu ma'noda deydi Yusuf Qaradoviy hafizahulloh, ummat ikkiga bo'linadi. Barchamiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning ummatimiz. Kofirlar ham Rasulullohning ummati, chunki Rasulullohdan keyin kelgan ummat. Faqat ular da'vat ummati hisoblanadi. Biz ijobat ummatimiz. Biz payg'ambar alayhissalotu vasallamning da'vatlariga labbay deganmiz, ijobat qilganmiz. Lekin ijobat qilmaganlar ular da'vat ummati deyiladi. Ularga biz dinni xoh bahs maydonida, xoh kitob yozib, xoh dinning haqiqatlarini axloqda ko'rsatib, tijoratda ko'rsatib, ziroatda ko'rsatib, kasb hunarda butun dunyoga dinni da'vat qilishlikda bor imkoniyatimizni sarflashligimiz jihod deb nomlanadi. Nimaga? Hozir islom dinining da'vatlari yetib bormagan mamlakatlar deyarli yo'q. Yetib borgan barchasiga. Musulmon yo'q mamlakat deyarli yo'q. Musulmon yo'q mana shu joyda desangiz adashasiz. Hamma mamlakatning burchagida musulmon bor. İslam yetib borgan, demak maqsad nima qolgan hozir? Qurolli jang emas hozir. Da'vat qolgan deydilar. Talab jihodiga aloqador. Endi hadislarda kelgan jihod abadiy qiyomatgacha boqiy bo'ladi degan hadislarni ulamolarimiz mudofaa jihodiga tegishli deyishadi. Demak tushunyapsizlar degan umiddaman. Bu joyda gapni aylantirish ular tomonidan sodir bo'layotganligini bildirish uchun buni o'rganyapmiz. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytilarki, Allohning yo'lida ertalab yoki kechpayt chiqishlik lagadvatul fi sabilillahi aw ruha kino Allohning yo'lida borni sarf qilishlikdir deydi. Bu xuddi shu gapni Imom Saraxsiy Siyarul Kabirda keltirganlar. Va boshqa mazhab ulamolari, to'rtala mazhab ulamolari jihod kalimasidan tushunilgan ma'no faqatgina Allohning yo'lida jang qilishlik deb aytganlar. Va mana bu ma'noga qo'shilib ketadi fi sabilillah kalimasi keladigan bo'lsa, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytilarki, Allohning yo'lida ertalab yoki kechpayt chiqishlik, lagadvatun fi sabilillahi aw ruha khayrun minad dunyo ma alayha. Dunyo va dunyodagi barcha narsadan afzal deydi. Va fi sabilillah kalimasi Qur'onda yoki hadisda keladigan bo'lsa, ulamolarning ittifoqi bilan bundan tushunilgan ma'no jihod hisoblanadi. Ibn Qudama Birodarlar, mana endi fi sabilillahning o'ziga keldi. Abu Saloh birodarimiz fi sabilillah kalimasi Qur'onda yoki hadisda kelsa, jihod ekanligida ulamolar ittifoq qilgan deya. Ittifoq qilishmagan. Ittifoq haqida gapirishlik xatarliroq. Imom Ahmad ibn Hanbal rahimahulloh aytadilarki, bir narsa haqida ittifoq bor deyishlik uchun barcha ulamolarning dalili bilan keltirish kerak. Bitta ulamo ahli sunnadan bir kishi unga qarshi chiqsa ittifoq bo'lmaydi u. Muttafaqun alayh bo'lmaydi u. Fi sabilillah kalimasini Hanafilarning o'zida ixtilof bor. Imom Abu Hanifa rahimahulloh fi sabilillah kalimasini jihod deganlar, Imom Muhammad rahimahulloh fi sabilillah kalimasini haj deganlar. Mutaakhir ulamolar fi sabilillah kalimasini madrasada o'qiyotgan, talaba ilm qilayotgan talaba ilmlarni ham fi sabilillahga kiritishgan. Qayerda? Tavba surasida zakotning masriflari haqida gap ketganda Alloh subhanahu va taolo a'udhu billahi minash shaytonir rojim innamas sadaqatu lil fuqaroi wal masakin deb 8 ta toifani sanaydi. Sadaqat ya'ni zakot miskinlarga, faqirlarga beriladi, zakotni omillariga beriladi, g'orimin qarzga botib qolganlarga zakot beriladi va undan keyin va fi sabilillah kelgan. Allohning yo'lidagilarga ham zakot beriladi. O'zi uyida boy, lekin Allohning yo'liga deb chiqqan odamlar bor. Ular pulga muhtoj bo'lib qoldi. Ularga zakotni beriladi. Sen boysanki deyilmaydi. Zakotdan ularga ham pay ajratiladi. O'sha fi sabilillah kim deganda Abu Hanifa mujohidlar deganlar. Imom Muhammad buni hajdagi odamlar deganlar. Fi sabilillah haj mabrur deyildi-yu. Fi sabilillah hajga ketayotgan odam ham Alloh yo'lidagi odam. Keyin ulamolar shu Alloh yo'liga chiqqan hadislardan boshqa joylarga ya'ni asarlarda kelgan ma'nolardan talaba ilmlarni ham fi sabilillah deyishgan. Ular ham uyda boy bo'lsa-da talaba ilmlik mobaynida ularning kontraktlarini to'lash, ularga moliyaviy yordam berish fi sabilillahga berish hisoblanadi zakotda. Abu Saloh birodarimiz fi sabilillahda faqat jang ittifoq qilingan deyapdi.
endi insof bilan aytinglar. Kim jihod kalimasini shaxsiylashtiryaptiykan? Masalan, men jihod kalimasida 6 xil, 7 xil ma'no bor desam, u ma'nolarni tushungan odamlar meni faoliyatimga umuman foydasi yo'q. O'zi yo'l topib oladi. Lekin Abu Saloh jihod kalimasidan ko'zlangan maqsad faqat qurolli jang deyishidan ko'zlagan natijasi unga ergashishlarini xohlayapti. Ya'ni biz qurolli jang qilyapmiz, bizning ishimiz to'g'ri, jihodmi? Biz bugungi kunda jihod deganda bizdan so'raladi demoqchi. Kelinglar bizga demoqchi. Kim shaxsiylashtiryapgan ekan? Insof bilan gaplashaylik. Dinni shaxsiy tomorqaga aylantirmaylik. O'rtada Qur'on, hadis va ulamolarning ijmo matnlari turibdi. Bu matnlar o'rtasida birodarlar, jihod masalasini shaxsiylashtirmaylik. Jangga tegishli masalalarni ko'ryapmiz. Ahdnomasi bo'lmagan kofirlarga dinni yetkazishlik masalasida oldin takliflar, Allohning diniga da'vat bor, qabul qilmasa jizya taklif qilish bor, uni ham qabul qilmasa keyin qurolli jang bor. Bulardan qaysi birini amalga oshirishyapti? Suriya kofirlarning mamlakatimidi? Iroq kofirlarning mamlakati edimi? Suriyaga muxolif bo'lgan musulmon bir jamoa chiqib, u muxolif bo'lgan jamoat dastlab chiqqan paytida demokratik huquqlarni talab qilib, mitinglar uyushtirishib, mitinglarning oqibatida qurolli jangga aylanib ketgandan keyin buni jihod deb nomlab olishliklari. Nima bo'ladi? Kim bularni bu nomga, ya'ni haqli deb aytadi? Suriya hukumatı hukumat o'laroq, davlat sistemasi demokratik bo'lsa-da, xalqi musulmon edi. Bu xalq musulmon azonlar aytib turgan masjidlarda jamoatlar bo'lib turgan, jumalar o'qib turilgan, hayitlar o'qib turilgan, islomiy shiorlar zohir bo'lib turgan Suriya mamlakatiga nima uchun qurolli hujum qildinglar? Sizlarning qurolli hujumlaringizning orqasidan IŞİD tashkilotini qasddan kiritishib, keyin kofirlar o'zlariga dunyoviy qonun o'laroq haq barpo qilishdi Suriyaga qurolli jang qilib kirib borishlikka. Bunga mana shu Abu Salohga o'xshagan birodarlarimiz o'zlari bilib bilmasdan, ya'ni dastak qilib berishyapti, yo'l ochib berishyapti. Biz aytayotgan narsaning global katta ekanligi. Yer yuzidagi 2 milliard musulmonning 2 milliard musulmonning nomidan Abu Saloh jihod e'lon qilishga haqqi yo'qligini aytib qo'ymoqchimiz. Unga ergashmoqchi bo'lgan shularning gaplaridan hissiyot bilan ta'sirlangan odamlar, ko'zingizni ochinglar, matnlarni shaxsiylashtirayotganligini mana bu bahslarda va ilmiy matnlar orqali ko'ringlar. Demak, fi sabilillah kalimasida ittifoq bor degan gap noto'g'ri. Ittifoq yo'q. Aksar Alloh yo'ldagi jihodga aytiladi, to'g'ri, lekin nargi ma'nosi ham bor. U ma'noni yo'qqa chiqarmanglar, Abu Saloh birodarim. Sizlar yo'qqa chiqaryapsizlar, biz yo'qqa chiqarmayotgan ekanmizmi? Mana aytyapmiz, fi sabilillahni jihod ma'nosi ham bor, aksar shunga ishlatiladi, lekin birodar, hajji mabrur ham fi sabilillah, talabul ilm ham fi sabilillah hisoblanadi. Buni ulamolar aytgan. Buni berkitmanglar, sizlar berkitmanglar ya'ni. Ibn Hajar Asqalani Fathul Bari'da aytadiki, sabilulloh kalimasi lafz qilib aytiladigan bo'lsa, bundan tushuniladigan ma'no jihoddir deydi. Ibn Hajar Asqalani aytadiki, sabilulloh kalimasi lafzi ishlatilganda tushuniladigan ma'no, zehnga keladigan ma'no bu Alloh taoloning yo'lida jihod qilishlikdir deydi. Demak, jihod kalimasini boshqa ma'nolarga burishlik bu kalima dalolat qilgan ma'nodan, shariy ma'nodan chiqarib tashlashlik. Fi sabilillah kalimasini o'z ma'nosidan chiqarib tashlashlik bo'ladi. Ya'ni boshqa bir ma'noga buriladigan bo'lsa, fi sabilillah Alloh yo'lida chiqishlik deganda 3 kun berish, 1 oy berish, 4 oylik berish nazarda tutilmaydi, birodarlar. Fi sabilillahdan tushunilgan ma'no Allohning yo'lida jihod qilishlik nazarda tutiladi. Biz bu joyda endi demak, o'sha Fathul Bori'da Imom Ibn Qudomaning Mughni'da kelgan ta'rifotlarida fi sabilillahni birinchi keladigan zehnga keladigan ma'nosi jihod deb aytganlar deyapti. Davomida ikkilamchi ma'nosi ham bor. Ya'ni haj, mabrur, talabi ilm va millat uchun qaysi manfaatli ish, ya'ni to'xtab qolgan bo'lsa, o'sha manfaatli ishni amalga oshirish uchun chiqqan musulmonlar fi sabilillah bo'ladi deydi. U ta'rifotlari ikkilamchi bo'lsa-da ma'nosi bor. Demak, bu joyda keyin bu tabliğ jamoasiga biroz
ilova qilib ketyapti. Abu Saloh aytmoqchiki, 3 kun, 5 kun, 1 oy, 40 kunlik fi sabilillohga chiqaylik degan tushunchasi bor tabliğ jamoasini. Ular ham buni bekordan bekorga olmagan. Tabliğ jamoasi din da'vati yo'liga chiqishlikni fi sabilloh deb nomlashadi. Qayerdan Imom Muhammadga o'xshagan, rahimahullohga o'xshagan mujtahid ulamolarning fi sabilillohga bergan ta'riflardan olishgan. Bu ham fi sabilloh deyishadi. Lekin 3 kun, 5 kun, 20 kun qilib tabliğ jamoasi bo'lib olishlik shart emas. Buni din uchun da'vat yo'lida vaqt belgilamasdan harakat qilishlikni fi sabilloh deb nomlanadi. Ularga biroz tanqid qilib o'tib ketyapti. Nimaga bu gaplarni keltirdik? Nimaga bu hujjatlarni keltirdik? Chunki ayrim bir kimsalar mana bu jihad kalimasini boshqa bir ma'nolarga burib turib, o'zini jihadga chiqmasligini oqlaydi va birovlarni jihadga chiqishlikdan to'sadi. Aytadiki, mana men tijorat qilib yuribman, oila bolacha qam boqyapman, mana shu ham jihad deydi. Mana men madrasada o'qiyapman, birodarlarim bilan borib, oshga borib dars qilyapmiz, mana shu ham jihad deydi. Men doktorlikni o'rganyapman, mana shu ham jihad deydi. Bu jihad emas. Bu Mana bu joyda endi birodarlar, asl maqsadga keldi va o'zi qilayotgan ishining malomatini boshqalarga yuklayapti Abu Saloh birodarimiz. O'zi qilayotgan ish nima? Jihad kalimasida faqat urush, boshqa gap yo'q degan gapni shaxsiylashtirib oldi va boshqa taraf, xossatan bizga ishora qilyapti. Bizga, ya'ni adres ko'rsatyapti-da, mana bular o'zlarini jihodga chiqmasliklarini oqlash uchun urush ma'nosini yo'qqa chiqarishib, u madrasada o'qiyapmiz, mana shu jihod qilyapmiz deb madrasada osh yeyishlik bilan ovora bo'ladigan gapni ilova qilib ketyapti. Doktorlikka o'qiyotganlarni jihod deb nomlab, tijorat bilan shug'ullanayotganlarni jihod deb nomlashni kifoyalanib, jangni yo'qqa chiqaryapti bular deyapti. Ko'rib turibmiz birodarlar, biz jang masalasini jihod ekanligini qayta ta'kidlayapmiz, lekin jang deganda faqat Abu Salohlar qilib yurgan ish u jihod jang turiga kirishligini shubhaliligini aytyapmiz, chunki ular qilayotgan faoliyatlar ichida jihod ta'rifotlariga to'g'ri kelmaydigan ishlar ko'rinib turibdi. Endi jihodni yuqorida ta'rifini ko'rdik. Mol bilan jihod qilishlikni ta'rifi keldimi? Sal yuqorini qaytarib eshitasizlar inshaalloh. Mol bilan jihod qilishlik. Bu badoyida keldi. Ibn Obidinning xoshiyasida keldi. Mol bilan jihod qilishlik uchun molni qayerdan topamiz? Tijorat yo'li bilan topamiz. Tijorat yo'li bilan mol topish halolmi? Halol. Ahallallohul bay'a va harromar riba dedi Alloh taolo. Bayni Alloh halol qildi. Tijorat halolmi? Halol. Alloh taolo mol bilan jihod qilishga buyuryaptimi? Buyuryapti. Demak, tijorat orqali mol topish va bu bilan dinni da'vatini tarqatishlik urinishlari jihod deb nomlanadi. Abu Saloh jihod emas deyapti. Madrasada o'qiyotgan birodarlarning barchalari islom dinini targ'ibotchilari. Kelajakda o'zlaridan keyingi avlodga ilmni olib tarqatib ketadigan odamlar. Til bilan jihod qilishlik haqida ta'rifda keldimi? Bu til bilan dinni da'vatini qilayotganlar mujohid hisoblanadi. Doktorlikni, men doktorlikka o'qiyapman, jihod deb nomladi. Bu jihod emas deyapti. Nimaga jihod emas bu? Ya'ni bu joyda bir millat doktorga muhtoj. O'sha doktorlik masalasini ado qilishlik farzi kifoya hisoblanadi. Mutaxassislar bu borada millatning ehtiyojlarini qondirishlari kerak. Buni qondirishlik uchun farzi kifoya. Jihod ham nima edi? Farzi kifoya edi. Doktorlik ham farzi kifoya. Buni zimmasiga olgan odam jihod qilayotgan bo'ladi. Nima uchun jihod qilayotgan bo'lmaydi? Endi umumiy xulosa birodarlar. Demak, jihodning urushdan boshqa ma'nolarini inkor qilayotgan, berkitayotgan Abu Saloh bo'lib chiqdi mana. Biz urush ma'nosi borligini aytib, uning siyosiy ahamiyati ulul amrlar tomonidan, ulamolarning tomonidan e'lon qilinishligi, 3-5 odam o'zi qo'liga miltiq ko'tarib olib turib, xohlagan davlat bilan kelishib, xohlagan joyda o'zidan mujohid yasab olishligi
shubhali ekanligini aytish bilan birga jihodning urush masalasini inkor qilmayapmiz. Va bugungi kunda O'zbekistonda bo'lsin, Qirg'izistonda, Rossiyada bo'lsin, dunyoning qaysi burchagida ota-onasining roziligi uchun, millatining manfaati uchun halol rizq qidirib yurgan, ibodatida haromdan parhez qilib yurgan barcha musulmonlarning jihod yo'lida yurganlarini ta'riflayapmiz. Bularni hammasini jihod mas deyapti bular. Demak, insof sari baraka degandek insof qilaylik. Kim aslida jihodning asl ma'nolarini inkor qilyapti ekan? Abu Salohlar inkor qilyapti ekan. Qutirlik, jihod bu Allohning yo'lida jonni, molni sarflashlik. Tijorat jihod emas. U tijorat molni kasb qilishlik, pul topishlik bu. Jihod molni sarflashlik hisoblanadi. Xo'p, molni sarflashlik hisoblanar ekan jihod. Molni sarflash uchun uni topish kerakmi? Yo, topmasdan turib mol sarflanadimi? Mana menda mol yo'q. Sarflashim kerakmi? Qanaqa sarflayman uni? Yo'q menda mol. Abu Saloh birodarim, gapingiz o'zingizni o'zingizga raddiya bo'lyapti. Ya'ni o'zingizni o'zingiz inkor qilyapsiz. Pulni topishlik jihod hisoblanadi. Vasilalar vojibga eltuvchi vasilalar vojib hisoblanadi. Va o'sha molni sarflashlik jihod hisoblanadi degandagi e'tibor bersangiz, Abu Saloh ishlatayotgan jihod kalimasini, qurolli jang kalimasining chegarasi faqat Abu Salohlar qilib yurgan ishga adres ko'rsatyapti. Boshqa gap yo'q. Shular qilayotgan ishgina jihod, boshqa odamlarning kimas degan orqa ongiga insonlarni mana shunday qilib, ya'ni miyalariga mixni qoqib qo'yishlikka harakat bo'lyapti. O'sha 14 yoshli bola, 20 yoshli Malyar, Svarchik, undan keyingi kechagi Malyar, bular hammasi shu fikrdan boshqa narsani fikrlashlik qobiliyatidan mahrum bo'lishgan. Mahrum bo'lib qolishgan. Nima ish qilayotganlarini bilishmaydi. Urush jihod biz qilyapmiz. Nimaga jihod? O'sha kechagi Malyar haqni gapirtmaysizmi dedi menga. Men aytdimki, haqni gapiryapman. Menga aytibdiki, haqni gapirmaysizmi dedi. Haqni gapiryapman. Qaysi haqni gapirdingiz dedi. Deganda la ilaha illalloh deyapman dedim. La ilaha illalloh haqmi? Ha, haq. Muhammad Rasululloh deyapman, haqmi desam haq. Namoz farz deyapman, haqmi desam haq. Hijobni farz deyapman, haqmi desam haq. Yana nimani gapiray desam, jihodnichi deyapti. Jihodni 5 soat gapirdim, aytyapman qayta-qayta. 3ta 4ta ko'rsatuv qildik jihod haqida. Hammasini ipidan ignasicha gapirdik. Yo'q. Jihodga chiqishligini gapiring. Qayoqqa chiqsin? Turkiyaga deyapti. Turkiyaga nima uchun? Turkiyada bular o'tiribdi. Bularning odam qabul qilib ofislari bor. Odamni qabul qilib, sekin chegaradan MIT tashkiloti orqali ularga qo'shib qo'yadigan koridorlar bor. O'shan uchun Turkiyaga chiqsin deyshyapti. Afg'onistonga chiqsin. Nimaga? Afg'ondan topib olamiz degani. Ya'ni haqni gapir degani, birodarlar. Bular xohlagan gapni gapirib berish degani ularning istilohida. Ular xohlagan gapni gapirib bermaguningizcha Qur'oni Karimni 30 porasini tarjima qilib tafsir qilib bersangiz ham ularning nazrida haq gapirmagan bo'lib turaverasiz. Adolat qilmagan bo'lib turaverasiz. Umumiy xulosaga ko'ra, birodarlar, umumiy xulosaga ko'ra jumlalarni shaxsiylashtirayotgan, o'zining faoliyatini oqlash uchun matnlardan suiiste'mol qilayotganlar mana Abu Salohlar bo'lib chiqyapti. Buni bizga o'zlaricha raddiya deb tarqatishyapti. Birodarlar, bu raddiya sizlarni o'zingizlarga bo'lib chiqyapti. Ba'zilar pul topib turib, tijorat qilib turib, biznes qilib turib, men jihod qilyapman deb o'zini oqlamoqchi bo'ladi. O'zini Alloh taolaning mana bu ibodatini, jihod kalimasini boshqa bir ma'nolarga burmoqchi bo'ladi. Alloh taolay kalimada aytadiki, Alhamdulillahillazi anzala ala abdihi alkitob va lam yaj'al lahu ivaja. O'z bandasiga kitobni nozil qilgan Allohga hamd bo'lsinki, u kitobda egrilik, bugirlik qilmadi deydi Alloh taolay. Demak, Qur'oni Karimda egrilik, bugrilik yo'qligi to'g'risida muttafiqmiz. Alloh taolo bir kalimani aytsa, masalan, "Iza laqaytumul ladina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar" desa, kofirlarga yo'liqqan paytingizda orqangizga qarab qochmang desa, bu ahli kitoblarning kofir ekanligi haqidagi oyat bilan ham muvofiq kelish kerak.
Ahli kitoblar lu'inallazina kafaru min bani isroila ala lisani davud va isa ibn maryam. Davud va isa ibn maryam tili bilan bani isroilning kofirlari la'natlandi degan oyatda ular kofir. To'g'rimi? Kofir. Lekin ahli kitoblarning muhsanot bo'lgan, zino qilmaydigan ayollari bilan musulmonlar uylanishligiga ruxsat bor. Ruxsat bor. Endi uyingizga keldingiz, ayolingiz nasroniy, idza laqitum al-kuffar fatuqatilu deb tarjima qilsak, kofirga yo'liqsang o'ldir desak, o'zini nikohidagi xotinini o'ldirish kerakmi? Valam yaj'allahu ayvaja. Qur'onda unaqa egri bugrilik yo'q, birodar. Siz bir gapni gapirganingizdan keyin ikkinchi gap uni tasdiqlash kerak. Qur'on shunaqa. Qur'oni Karimda bir-birini inkor qiladigan oyat yo'q. Walaula min ghayri indillahi lawajadu fihi ikhtilafan katira. Qur'onni Allohning huzurida huzuridan bo'lmaganda edi Qur'on, uni ichida juda ko'p ixtiloflar topardingiz. Qur'oni Karimga, Qur'oni Karimning mantig'i, Qur'oni Karimning ilmiy asosiga ko'ra bizning gaplarimizda, biz aytayotgan xulosalarda ixtilof yo'q. Lekin Abu Saloh birodarimiz 5 minut, 6 minutlik gapda 3-4 marta o'zlarini inkor qilyapti. Birinchidan jihod kalimasi o'zi yolg'iz kelsa dedi. Yolg'iz kelsa jihod urushni bildirmaydi. Fi sabilillah bilan kelsa bildiradi. Fi sabilillahni keyin aytyapti. Fi sabilillahni jihod ekanligida ittifoq bor deyapti. Ittifoq yo'q. Ulamolar ixtilof qilgan. Tijoratni jihod emas deyapti. Yuqorida mol bilan jihod qilishlik haqida oyatni ta'rifotlarni o'qiyapti. Til bilan jihod qilishlikni yuqorida til bilan jihod bor deyapti. Bu yoqda madrasada o'qiyotgan talabalarni bular jihod qilmayapti deyapti. 5 minutlik gapida 8 ta xato, bir-birini ixtilof bor. Demak, bu oyat Abu Saloh birodarimizni o'zini ziddiga dalil bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo haqni haq qilib ko'rsatishlikni, bizlarni u haqqa erishishligimizni o'zi nasib qilsin. Botinni botil ekanligini tushunib, undan saqlanishimizga o'zi tavfiq, hidoyat bersin. Umumiy bu raddiyaga o'xshagan suhbatimiz shundan iborat. Orada ba'zi gaplar o'tdi, yana nima deyshti? Men e'dod masalasida 3-chi suhbatda, undan oldingi suhbatlarda ham Qur'onni qayerdan olyapsizlar degan gapimni o'zini yulib olishib, Qur'onni boshqa joydan olsa, qo'lida qurol bo'lmasa, jihod bo'lmas ekan deb suiiste'mol qilishyapti. Yo'q. Masalan, bizni qo'limizda mablag'imiz bo'lsa, Amerikadan qurol olsak, Rossiyadan qurol olsak, u joiz bo'laveradi. Qurol olishning joizligida gap yo'q. Lekin maydonda bularning qo'liga o'zlari qurol berib, o'zlari ular bilan urushayotganligi bu siyosiy o'yinlikka dalolat demoqchi bo'ldik. Bu farqi bor buni. O'zbekistonga deylik yoki Qirg'izistonga yoki Tojikistonga yoki musulmonlar yashayotgan yurtga kofir hujum qilib kelib qolsa, kimdandir qurol olib unga qarshi chiqishlik, u gap yo'q. Bor, uni jihod ekanligini hech kim inkor qilmaydi. Lekin Suriyaning chegarasiga bostirib borib, Suriyaning ichki ishlariga aralashib, Turkiyaning manfaatlari yo'lida, Turkiyaning birinchi manfaati birodarlar, hozirgi kunda Suriya chegaralaridagi peshmargani, o'sha kurdlarning siyosiy tashkilotlarining xatarlarini minimallashtirishlik. Ular o'ta xatarli vaziyatga kelib bo'lgan. Nima uchun? Suriya hozir o'rtada turgan bir tortga o'xshaydi. Uni xohlagan joyidan kesib olib yiyapti hozir. Amerika kelib Suriyaning ichida o'zini faoliyatini yurita olmaydi. Amerika kurdlar orqali bu ishni amalga oshirishyapti. Ular orqali, ya'ni o'sha kurdlar Amerikani, ya'ni dastagidagi odamlar. Nima uchun? Turkiyaga muammo, problema qilish uchun. Turkiya nima qiladi? Askariy quvvatdan foydalanadi. Turkiya uchun yollanma askarlar juda ham zarur. O'sha yollanma askarlarni Turkiya hozir butun dunyo maydonida rasmiy statusini o'rtaga qo'ydi. Ya'ni shunga erishdi. Rasmiy statusi bor hozir. Idlibda joylashgan yoki Turkiyaning hozirgi arada hamkor bo'lgan Suriyaning muxolif kuchlari deb nomlangan jamoalar ittihod umumiy ma'noda butun tashqarida yurgan qo'liga qurol olgan Abu Salohga o'xshagan, Abdulazizga o'xshagan bular bitta jamoat yoki o'sha
Jabhatun Nusra bor, Katiba bor, bir qancha jamoalar bor. Bir qancha. Ba'zilari demokratik nom bilan nomlangan jamoalar bor. Demokratiya tarafdorlari, qo'lda qurol bor. Bular ommaga gapirilayotganda demokratik nomni olib qo'yishib gapirishyapti. Nimaga? Mujohidlar unga qo'shilishligini oldini olib qo'ymaslik uchun. Demokratik degan nom tursa, jamoaning davomida. Demokratik degan nom tursa, mujohid deb nomlangan odamlarni u joyga chaqirib bo'lmaydi. Bundan Turkiya foydalanyapti, birodarlar. Siz Rossiyadan borib Turkiyaga yordam bermoqchisiz, xolos, o'zingiz bilmaysiz. O'zbekmisiz, O'zbekistonga kelib yordam bering. Bunaqa urushli faoliyatlarga aralashmang. Urush qurboni bo'lasiz. Niyatim bo'lsa bo'ldi deyish kifoya qilmaydi, birodarlar. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda i'malu fasayarallohu amalakum va rasuluhu val mu'minun dedi. Amal qilishlik. Alloh ixlos niyatimizni ko'rib turish uchun qalbimizni to'g'rilashimiz kerak. Payg'ambar alayhissalotu vassalom ko'rib turibdi degani sunnatga muvofiq bo'lish kerak. Va mu'minlar ko'rib turibdi degani biz sunnatga muvofiq ekanligini qonun asosida, shariat asosida amal qilishimiz kerak. O'zidan o'zi chiqib ketib, jinoyatga qo'l urib, niyatim to'g'ri bo'ldi desa, uning ishi to'g'ri bo'lmaydi. Masalan, o'g'ri, niyatim to'g'ri meni boylardan o'g'irlab kambag'allarga beraman desa, shariat buni oqlamaydi. Yo'q, o'g'risan deydi, jinoyat javobgarlikka tortiladi. Men jihad qilyapman degan niyatni o'zi kifoya emas. Siz jihad qilishingiz uchun jihadni qurolli bobiga alohida shartlar kerak. Yuqorida ko'rdik, Abu Saloh birodarimiz Abu Davudda degan rivoyat. Abu Davudda emas edi. U rivoyatni to'liq o'qiganim yo'q. U rivoyatda Abu Saloh boshlagan joydan boshlamagan hadis. Hadis tepasida iymondan boshlagan. Afzal amal haqida iymon, afzal iymon haqida, keyin undan keyin hijrat, afzal hijrat haqida, keyin undan keyin jihad, afzal jihad haqida kelgan. Abu Saloh shunday jumlalarni 3 ta 4 tasini bir-biriga qorishtirib, hijrat haqida so'rasa, jihad haqida javob berdilar deb ketyapti. To'g'ri emas. Matnlarni umumiy hammasini olib kelib o'rgansangiz, bu joyda faqat va faqat Abu Saloh qilib yurgan qurolli urushlarini jihad deb nomlashga urinishdan boshqa narsa yo'q. Qonuniy asosda shuni qonunlashtirishlikka harakatlari bor. Xolos, birodarlar, savol javob qilmaymiz, sababi bugun shu jumlani o'zi bilan bir dars ma'nosida kifoya qilsin. Bu raddiyalarni tarqatishyapti, to'xtatishayotgani yo'q. 3 ta suhbat chiqqandan keyin juda haddan oshib ketishdi. Lekin aytib qo'yay, kuchingizlar yetmaydi. Haq oldida sizlar tongda yoqqan shudringga o'xshaysizlar, qarovga. Quyosh chiqishi bilan yerib ketasizlar. Chunki qilayotgan ishingizlar ilmiy asos ustiga qurilmagan. Aytayotgan gapimiz bizni saroy mullasi deyishyapti. Biror marta saroyga da'vat qildikmi? Bizni jihodni faqatgina nafsga qarshi jang, nafsga qarshi jihod deb nomlayapti deyishdi. Biz biror marta shunaqa dedikmi? Biz nafsga qilinadigan jihodni ham borligini, shaytonga qarshi bo'ladigan jihodning ham borligini, qurolli jihod ham borligini aytib kelyapmiz. Hammasini aytyapmiz. Faqat Abu Salohlarning faoliyatigina jihod degan gapni noto'g'ri ekanligini, shubhali ekanligini tushuntiryapmiz. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni haq yo'lda sobit qilsin. Ilm omonatiga amal qilib borishimizda o'zi kuch-quvvat bersin. Aqlimizni g'olib, qalbimizni unga ergashadigan bo'lishligini, nafsimizni haqni eshitganda qabul qiladigan nafslardan bo'lishini nasib qilsin. Xossatan bu da'vatlarimiz, birodarlar, ichkarida yurgan, tashqarida mehnat qilib yurganlarga juda muhim emas, ya'ni muhim tomonlari bor. Moyil bo'lib turganlari eshitsa, haqiqatni biladi. Bu da'vatlarimiz asosan Abu Saloh birodarimizga. Birodar, qilayotgan faoliyatingiz siyosiy faoliyat, ya'ni shar'iy ma'noda uni haligi qonuniylashtirmasdan biz faoliyatimiz shu deb harakat qilsangiz, o'zingiz bilasiz. Lekin atrofingizda yurgan odamlarga tushuntirib qo'yingki, bizni kofir deyishmasin. Bizni dinni xoinlari deyishmasin. Biz dinni asl ilmiy asosini gapiryapmiz. Va Abu Saloh atrofida yurgan birodarlarim, qilib yurgan faoliyatingiz Turkiyaning manfaatlari uchungina hozir. Turkiya demokratik davlat.
O'zbekiston ham demokratik davlat. Sizning ta'rifotingizga ko'ra Turkiyaga yordam berishingiz bir xil bizki bilan, O'zbekistonga yordam berish bilan. Biz afzalini O'zbekistonga yordam berish deymiz. Yana ba'zi xabarlar kelyapti, Shom haqidagi hadislar. To mana shu urushlar chiqmasidan oldin internet tarmoqlarida rosa tarqatilgan. Hozir ham Shom haqidagi hadislarni gapirishadi-yu, Shomda undoq ekan, Shomda bundoq ekan. U hadislarni ham birodarlar yaxshilab o'rgansangiz, bu hadislarning ya'ni o'sha joyda yurgan odamlarni salbiy ma'nodagi odamlar bo'lish haqida ham hadislar bor. Dajjol o'sha Shomda men jihod qilyapman degan odamlar ichidan chiqadi degan ma'noda hadislar bor. Shu qurolli xavorij jamoalar Shomda aylanadi, natijada shularning ichidan dajjol chiqadi degan hadislar bor. Hozir endi birodarlar, Turkiyada IShIDdan qochib kelganlarni ushlatsa, ikkita oldiga yo'l qo'yishyapti ekan. Turkiya hukumati, Turkiyaning MIT tashkiloti IShIDjamoasidan qochib qo'lga tushganlarga ikkita yo'l taklif qilishyapti ekan. Bittasi o'zini yurtiga ekstraditsiya qilishlik, yurtinga beramiz deyishik. Ikkinchisi Afrikaga ket deyishyapti ekan. Afrika mamlakatlariga. Va ijtimoiy tarmoqlarda jihodning davomi Afrikada davom etadi degan ma'noda hadislarni tarqatishyapti. Ya'ni siyosiy o'yinlar endi Afrikaga ko'chish ehtimoli bor. Shuning uchun birodarlar, mana shunga o'xshagan masalalarda shoshma-shosharlikka yo'l qo'ymaylik. Inshaalloh robbil alamin, din hammamizni dinimiz, faqat Abu Salohlargina egallab olgan tomorqa emas bu. Insof qilaylik. Ana o'shanda inshaalloh robbil alamin ixlosimiz o'z o'rnini topadi, aqlimiz to'g'ri yo'nalishda ishlay boshlaydi, qalbimiz birovning qandaydir hissiyotiga mahkum bo'lib qolmaydi. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hinama raddattu ya rabbal 'ibadi wa antashat ruhi.